Assalomu alaykum hammaga. Bugun men sizlarni mani kelinim bilan tanishtiraman. Ya'ni mana bunaqa robot pылесос. Xo'jayinim buni yaqinda olib kelgandilar va hozir men sizlarni bular bilan tanishtiraman. Robot pылесос uyimizni sipiradilar va pollarni artadilar. Ham pollada, ham gilamlada ishlaydi, gilamlarga chiqadi. Telefoningizga programmasini установка qilib olasizlar buni va keyin telefoningizdan управлять qilsanglar bo'ladi. Ya'ni telefoningizdan zadachalar bersanglar, уборка qilishni boshlashi kerak bo'lsa, xullas telefoningizdan управлять qilib, uyingizlarni yig'ishtirib tursanglar bo'ladi. Tak, oldin men buni внешний vidi bilan tanishtirsam, mana bunaqa kompaktniki, juda ham chiroyli dizaynli. Meniki oxirgi model Xiaomi My Robot Mob Pro shunaqa edi xullas nomi. Bu mana bitta bunaqa ko'zi bor. Buni to'sib qo'ysanglar, ko'rmaydi chiqadi va joyida aylanib turaveradi. Tak, buni mana buntada oho, mana ko'rdinglarmi? Tozalashni unutib qo'yibman. Ichida mana shunaqa changini yig'adi. Mana bunaqa kir yig'ib qo'yibdi changani. Mana bu narsasi pastidagi hozir cho'tkasini ko'rsataman, uni tozalaydi. Mana shunaqa narsalari bor ichida. Va suv soladigan idishi bor. Uni hozir birozdan ko'rsataman. Tagida oho, mana ahsini bu narsalarni ham mana bunaqa o'rib olibdi, ko'rdinglar. Достаточно мощный. Ahsini o'yinchog'i. Mana bunaqa kirib bo'lib ketgan o'zi. Bu ikkita bor naborida. Buni yuvib taqib ishlatsanglar bo'ladi. Mana bunaqa shotkasi bor. Tozalash ham juda ham oson buni. Mana bunaqa sochlarni yig'ib oladi, changlarni yig'ib oladi, kirlarni juda ham yaxshi sipiradi. Va mana bitta pichoqchasi bor. O'shalar bilan mana bu sochlarni, qillarni, mana shu shotkalarni to'g'irlasanglar, tozalasanglar bo'ladi. Buni keyin tozalaymiz va men sizlarga buni qanaqa ishlashini keyin ko'rsataman. Xullas, mana bunaqa oyoqchalari. Tak, buni tozalash uchun men bundan tortsanglar ochiladi. Hozir men buni tozalayman, joyiga tiqib qo'yaman va qanaqa ishlashini sizlarga ko'rsataman. Birga tozalanishini ham ko'rsatadigan bo'lsam, oddiy mana shundan ikkita qo'linglar bilan, hozir ikkita qo'lim bilan ochib qo'ydim, syomka qilyapman bittasi bilan, chunki ochasizlar va mana bu musorni to'kib yuborasizlar. Ochish ham oson, mana shu joyda mana bunaqa ochiladi, to'kiladi. Mana bu esa qora rangidagi suv uchun suv to'ldirib qo'yasiz bunga. Bu alohida ishlatiladi. Agar pollarni yuvdirmoqchi bo'lsangiz, buni taqasiz, ichiga suv to'ldirib обязательно va buni keyin yuvib bo'lgandan keyin suvni olib chiqib qo'yish kerak bo'ladi. Buni umuman olib chiqib, suvni to'kib, tozalab olib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu bilan birga zaryadkaga qo'ymaysiz. Va mana naborda mana shunaqa pol artadigan nimasi bo'ladi, trapchkasi bo'ladi. Bu bilan ham tagiga taqib buni ishlatsanglar bo'ladi. Mana bunaqa yopishadigan narsada yopishgan bu. Tez yomon bo'lib ketmaydi. Buni olib o'zingiz qo'lingizda stиральный mashinada yuvib tashlasanglar bo'ladi. Taqish, yechish bularni juda ham oson. Hozir qo'ldan kelgancha ko'rsataman. Birga ham tozalaymiz, xudo xolisa. Mana bu pol artadigan narsasini esa men bunga taqasizlar. Просто вот так щелчок bo'ladi. Всё. Mana shu bilan keyin o'zi artib yuradi xonalarni, ichida suvi bilan mana bitta o'zi qo'llab artadi va yechish ham juda ham oson mana. Mana ko'rganingizdek, yuvib tashladim, tozalab oldim. Juda ham oson tozalash. Так, поехали дальше. Telefoningizga esa mana bunaqa приложенияsi bor o'zini. Shuni skачать qilib olasiz.
ilovasini biz pilisosimizning ismini Alisa deb qo'yganmiz. Mana shunaqa hozir xonani tozalab yuribdi va kartada ko'rsatadi. Xonangizni kartasini chizib olgandan keyin mana qatlamni yig'ishtirayotganini ko'rsatadi. Shu yerda bemalol upravlять qilsangiz bo'ladi. Pauzaga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi bu yerdan. Zaryadkasiga dok stansiya mana zaryadkasiga yuborishingiz mumkin bo'ladi. Tepaga mundoq sursangiz agar bularni uborka mana shu hamma rejimlarni o'zingiz tanlab, o'zingiz upravlять qilsangiz bo'ladi. Buni ishlatishdan oldin обязательно xonanglarni buni to'sa oladigan narsalarni yerdan olib chiqishingiz kerak bo'ladi. Mana bunaqa hozir chizib olyapti bu. Atroflarni полностью shunaqa chizib oladi va keyin supurishni boshlaydi. Mana hozir bunaqa narsalarni ko'rsam mana. Ovochda. Хорошо, это я не кормлю, Анне, я же показываю, как он подметает. Shunaqa qilib, xullas bizani uyda mana shunaqa kelinimiz bor bo'lsinlar. Uyimizni shunaqa supurib turadilar, yig'ishtirib turadilar. Конечно, tavsiya qila olamanmi? Qila olaman. Kunlik yig'ishtirishga juda ham qulay bo'ladi. Hamma yoqni yig'ishtirib qo'yib, bosib qo'ysanglar, o'zi supurib pollarni artib yuradi. Lekin albatta katta plisoslarga yetmaydi. Chunki misol uchun meni divanlarimni oralari kichkina u yoqga kira olmaydi. Generalniy уборкада hammasini перестановка qilayotganimda, конечно, baribir katta plisos bilan supurib chiqaman hamma yoqni. Xullas, videom sizlarga yoqqan bo'lsa, klass bosinglar va obuna bo'lishni unutmanglar. O'zinglarni asranglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha